Allah'ım, Madine ben ailesini, Madine ben uzunu, farzantlarını hiç kaçan gam taşış. Görmezsin, kesildim etse benim annesin. Hiç kaçan gam taşış, görmezsin. Hamisha xursand bo'lib yursin. Menga qanchadan qancha yordamlar qilyapti. Aravachalar mana kecha o'sha eshitadigan MP3 kolonka olib jo'natdi. Rahmat, sog' bo'lsin. Allohim jannatlardan joy bersin. Umrlar uzoqsin. Hech qanaqa gunohi bo'lmasin. Hamma gunohni o'zi kechirsin. Men atalab telefon ham qilmadim bu narsalar. Telefon ham qilmasdan, ogohlantirmasdan. Şimdi sürpriz olsun dedim. Küllere bakıyor. Assalomu alaykum, sirli bulut kanalining ashaddiy obunachilari, sog'musizlar, salomatsizlar, borlaringizga shukr. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, salomda yaxshimisizlar, xolatsa mana bugun chorshanba ekan. Jasur aka aytmoqchi, tojichasi to'rt tomondan kelsin, hammalaringga baraka ilohim. Chor tomondan kelsin. Chor tomondan. Endi obunachilar, men Abdumalikda ertalabdan bezovta qilishimdan maqsad Abdumalik Amerikadan pul kelgan. Shu Bonujon opamiz, Madinaxon opamiz, Bonujon kanalining adminkasi 400 dollar pul jo'natganlar. Shundan 200 dollari shu Bahodir akamizni oilalariga. Oilalar farzandlari sal yo'talyapti ekan. Kecha telefonda aytishgan edi. Shu videoga e'tibor berishdi. Chunki o'sha Suhrob akam o'tgan safar 100 dollar jo'natgan edi. Shu mehmon qilib chiroyli qilib mehmon qilinglar deb Kevazi opam o'zlari kolonkalar jo'natib yuboribdi. Anvar aka Oxundovga o'salmay ko'rasizlar. Chiroyli mehmon bo'lib borib keldi. Shunda ko'rishgan ekan videoda. Yo'talishyapti farzandlari, dori qori qilib beringlar, keyin shu so'm qilib beringlar degan ekan. Shuni obunachilar shu 400 dollar puldan 200 dollari shu oilaga. Hozir men Abdumalikdan 200 dollarni olaman. Mana 200 dollar. Buni so'm qilib olib borib, topshiraman xudo xolasa. Bu omonat. Madina opa, siz ham ko'rib turgan bo'lsangiz, sizga-yu va qolaversa shu sizning qarindosh urug'laringizga, tanish bilishlaringizga, hammalariga rahmat qolamiz. Bizni komandani qo'llab-quvvatlab yurasiz har doim. Rahmat opajon, birlaringga ming bersin. Buni maydalab olib borib o'z egalariga topshiramiz xudo xolasa. Videoni oxirigacha ko'rsalaringiz, hammasini tushuntirib oboramiz xudo xolasa. Bo'lmasa bizdan yiroqlashmanglar. Mana hurmatli obunachilar, Quvasoy shahariga ham yetib keldik. Xudo xolasa o'sha 200 dollar pulni maydalatib 1 million 80 mingdan maydalab mana 2 million 160 ming so'm pul bo'ldi. Maydalatdik. Shu Bahodir akamizni xonadoniga hozir birgalikda kiramiz obunachilar sizlar bilan. O'sha yerda bir chiroyli qilib shu ehson jo'natgan odamlarda va qolaversa sizlarlar deya ham haqqlaringa duo qilib qo'yamiz. Xudo xolasa uylari mana shu birinchi podyezdda, birinchi etajida. Adashmasam. Mana shu bo'lish kerak. Ko'rmasin, cho'ntakka sovg'alamiz. Assalomu alaykum. Keldik, yaxshimisiz? Yaxshi. Sog'ingiz aytingiz. Kutilmagan mehmonlarimiz biz. Kiring, kiravering. Muzika o'chiribsiz. O'chiribsiz. Ahlarni bosib kelib qoladigan adatimiz bor-da bizlar, nima? Bahodir aka? Assalomu alaykum. Sog' bo'ling. Aka, tuzimsiz? Tanishlar sog'mi? Yaxshi. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Sizlar qo'ya. Yaxshi. Sizga udobniy qaysi joy bo'ladi, Bahodir aka? Hozir shahar. Kalyaskaga chiqarib qo'ying. Kalyaskaga. Keling. To'xtab turing. Siz hech nima qilmay turinglar. Hozir men buni olib beraman keyin. Qani? Sizga shoshilmasdan. Bek ya, bevar. Qulay bo'ldingiz sizga? Bo'ldi, bo'ldi. Nima qilyapsiz buni? Muzika eshitib o'tiraman. Ha, yaxshi. Siz aniqlik kiritib qo'yib qo'yinglar, sen ishlab. Qurib kelaverasizlarmi? Yo, yo, yo. Odam getirib ani. Bo'ldi.
Ana gel. Lohoin. Xudo ishlaydir vodini berib yo'llarni ochib qilib Allohim o'zlarini bexato qilsin. Amin. Allohim o'zi panohidasizlar, ishlaringizni rivojini berib, obunachilarga ham yo'llarni ochib qilib, gunohlarni kechirib, ishlarini rivojini berib, Allohim oq yo'l bo'lsin. Amin. Ayber, aytingiz. Aytingizmisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Chachamasdan, zerikmasdan. Hali endi bu mashinada maza qilyapsizmi? O'sha videoni ko'rib, o'sha boshida podarka qilib olib kelishgandagi jumaga olib boramiz deb degan videoni ko'rib, rasa ham ta'sirli chiqqan. To'g'risi, men ko'rib turib o'zimni ham ko'zimga yosh keldi. Nimagaki, ko'pchilik meni tanish bilishlarim ham telefon qilib, nima Jasurbek Anvar akam shunaqa ni ta'sirli video qo'yibdi. Endi haligini ko'rib, to'g'risi o'zim o'rtalar sinfdoshlarim ham telefon qilibdi. U qatta ekan o'sha aka deb so'rab surishtirib, yaxshimi deb. Ta'sirli chiqqan, haqiqatan ham, nihoyatda ham liboy odamga ta'sir qiladi-da. Yo, bu aravachani odamman deb internetlarda kimlarga yozdim, davlat idoralariga yozdim, foydasi bo'lmadi. Aka, mana Xudodan so'ragan ekansiz, o'zlari olib kelib, mana chiroyli qilib berishdi. Shu ehson qilib jo'natgan insonni shu olib kelib berganlarni hamma obunachilarni haqlariga duo qilib yurasizlar, xudo xolasa. Bu zamonaviysizda, to'g'rimi? Ha. Batareykaligi bu akkumulyatorlar. Akkumulyatorlar. Chiqyapsizmi? Kunisigandan. Ha, kunisigandan chiqyapman. Bu motoriga suv tegish kerak emas ekan, o'shanga ehtiyot qilib. Hali quyosh chiqqandan minday yuribman, yerlar quruq bo'lganda. Bu zaryadga qo'yilar ekan. Ha, zaryadga qo'yiladi. 6 soat zaryadkada turar ekan, 6 soat 4 soat. Ha, yaxshi. Zo'r ekan-da. Bir kunga yetar ekanmi? Ha, bemalol yetyapti. 2 kunga ham yetyapti. Siz kamming ekandirsiz. Shaharning ichini aylanib yuribman shu shaharning ichini. Ha, zo'r. Yabiyo. Endi biz bolalar qani? Bog'chada. Bog'chadami? Shu Bahodir aka bir kun yaqinda Anvar akam kelib ketdi. Bir 3 kun 4 kun bo'ldi. Kelishganiga. Dushanba kuni kelgan bo'lsa bugun payshanba, chorshanba bugun. Chorshanba. Ha, 3 kun bo'ldi-da. Shu videoni ko'rganda bir obunachimiz o'zi asli samarqandlik, hozirgi paytda Amerikada yashayotgan obunachi opamiz, Madinaxon opamiz. Shu opamiz ko'rib, u opamizni qarindosh urug'lari, shu insonga yaqinlar bolalaringiz yo'talayotgan ekan. Yo'talayotgan ekan shu bolalarga ko'nglimdan chiqardim, Allohning yo'lida deb 200 dollar jo'natdi. Va u opamiz yana iltimos qildi, shu 200 dollar pulni so'm qilib olib borib bering. Nimagaki ular qiynalmasin, borib yana dollar chop kelsa ham bo'lardi. Qiynalmasin deb so'm qilib olib borib bering. Aytishdi, mana shu pulni maydalatib 1 million 80 000 dan ekan aka. 1 million 80 000 dan ekan 200 dollarni mana 2 million 160 000 qilib maydalab mana olib keldim aka. Mana shu pulni olib shu farzandlaringizni dori darmoniga va qolaversa o'zlaringizni kamchiliklaringizga duo qilib, duo qilib ishlatasiz xolasa. Rahmat. Ajon, bana rahmat, omonatda oldim. Jo'nat olgan narsangizni. Rahmat. Shu opani qarindosh urug'lari, nimalari bizni nihoyatda ham u opamizni tanishtirishlari ashaddiy obunachimiz. Amerikadan turib har bitta qilayotgan ishimizga beetibor qolmasdan o'zining hissalarini qo'shib kelyapti. Alloh rozi bo'lsin opajon sizdan. Joni sog' bo'lsin. Topayotganingizga Alloh baraka bersin. Hozir ko'rib o'tirib turibsiz. O'pinar. Anvar aka kelganda ham anaqa YouTube'da nomerimni aytdim. Ha, obunachilar qilib qoloq-qol so'rab ana qilishyapti. Alloh rozi bo'lsin. Aka, bu Madina vaqtinchalik dunyo. Mana yaxshi insonlar ko'p. Ko'ryapsiz. Xudoga shukr shu bee'tibor qolishmayapti. Bizi komandani qo'llab-quvvatlab turishyapti. Shu obunachilarga mindan bir rahmat sizlarga. Sizlar bo'lmasalaringiz, to'g'risi bizni qilayotgan harakatlarimiz hammasi befoyda.
bizi kılıyken harakatlarımızı sizler sababçısılar. Şu narsaya biz çok mu iyi? Bu şey bu musul pul. Bu musul pul bilmiyorum. Bilmiyor musun? Ege pul belki koyun. Şunu koyup bir çırağını kılıp şu Madine Han otamızı ve o kişinin yakınları yakınları pul toplayıp yönetken özü koşup aşağı kabulüp yönetilgen de bir çırağını kılıp dua kısız Ege özlerim ki uğradı bana Allah olası. İlahi amin. Allah'ım Madine babamın ailesini, Madine babamın uzunu, farzantlarını hiç kaçan gam taşış. Görmesin. Kesel nümetse bir nimetse. Hiç kaçan gam taşış. Görmesin. Hamişe kursan bulup yürsün. Menge kançadan kança yordamla kıl yaptı. Arabacılığa bana geçe. Uşa işledik o empatrik kalonka o cüne doğrultu. Rahmet sağ olsun. Allah'ım cennetlerinden cevap versin. Umla uzaksın. Hiç çıkanaka günahı bulmazsın. Hamme günahını o da geçirsin. Şu yani ne dedi? Çakaya can böyle yaptı. Oyla azalarını, işlerini, ruhacını verip Allah'ım. Karındaş uzaklarını, umurlarını uzaksın. Amin. Günahlarını geçirsin Allah'ım. O da cennetlerden cevap verip Peygamberimiz, farişelerimiz uz panahı da asra yürüsün. Amin Allah. Ekber. Herkese sesin herkese. Ahmet sizge. Şu abunatçılarımız var. Şuna hangi sahabat peşi insanlar var. Biz bizge küç bağışlıydı bunlar. Bunlar da bizge kletken şu hareketlerden biz tohtamazdan şu cami abunan bir gelikte şu bütün dünya boyla yürüp biz bu hammasi sizlardi obunachilar, yaxshi insonlardi ishlaringiz. Biz faqat bir o'rtada oddiy bir vositachimiz. Bizni Alloh sabab qilib shu narsaga qo'yapti ekan va sizlar shu narsaga undayapsizlar bizni, bizga kuch-quvvat bag'ishlayapsizlar. Ilohim, qanjonlaringiz sog' bo'lsin hammalaringizni. Birni berayotgan bo'lsalaringiz, Alloh mingni bersin sizlarga. Mana ko'ryapsizlar o'zi bir qanaqangi hayajonda, qanaqangi xursandchilikda bo'lyapti bu akamiz oila a'zosi bilan. Hali bolalari kelsa otasi senga Amerikadan mashaqa yo'talganingga pul jo'natishibdi, o'g'lim, qizim deb aytasiz-da? Aytaman, olib beraman. Bu o'sha dori darmonini, nimasini bu insonlar endi bu vaqtinchalik dunyoda shunaqa bo'lib yaralgan ekan, lekin bu vaqtinchalik. Hammamiz shu boqiy dunyoga ketganimizda mana shu qilayotgan ishlarimiz, mana shu yaxshi qilayotgan amallarimiz qoladi. Loyim, sizu bizlarni hammamizni shunaqangi yaxshi-yaxshi, chiroyli-chiroyli ihsonlarni qilishlikda Alloh bardavom qilsin. Ihson qilishga imkoniyati yo'q va ko'rib bizni yig'lab tomosha qiladigan obunachilarimiz bor-da, duo qilib. Shularga ham rahmat. Sizlar bor, biz bor, obunachilar. Endi bo'lsa, Bahodir aka, biz qaytamiz. Mana yana boradigan joylarim bor. Choy poy chiqib ketdi. Mayli, xudo xolasa, boshqa safar yana kelamiz. Men atalab telefon ham qilmadim obunachilar. Telefon ham qilmasdan, ogohlantirmasdan. Shunday surpriz bo'lsin dedim. Pullar o'qiyapti. Bordan chiqdi-da. Kashirsizmi? Jazir, mana hozir 30 metr sizlarga ham duo. Amerikadan qattandir bitta opa so'rayapti ekan, Abdulazizni ko'rmoqchiman, faxrdim deyam. Naqa? Qora akam nomerini so'rayapti ekan, aytib yuboringlar debdi. Qora akam nomerini endi hozir men telefonim videolayapti. Qora akam nomerini bilmaymiz. Men aytaman, yozib jo'natasiz. Hozircha turibsiz. Abdulaziz ali u bolaga ham, Abdulaziz ukamizga ham, qora akamiz mana Alloh rozi bo'lsin, Namanganga olib borib, protezini gaplashib o'lchatib, shunaqangi ishlarini qilyapti. Ukamiz ham xudo xolasa tez kunlarda yuradi. Xudo xolasa. Shu kiyo bola qo'shnilaringiz bor edi-ku, kelin, deydi mana.
o'sha kiyovlarga ham berilgan hojdog'amiz ham nomerlarini ko'pchilik so'radi, shu zarur insonlar shu tog'ani nomerini so'raganlar ham bo'ldi va shu Abdulazizga yordam qilaman deyotgan mana o'zlaringiz ko'ryapsizlar. Insonlar bo'lyapti, gaplashamiz degan. Xolasa Qora akaning nomerlarini men beraman. Telefon qilib bemalol gaplashib, qanaqa ma'lumot bo'lsa olishim mumkin. Sizlarga ham duo qilib, ilohimni, sizlarga Allohim tanjolarni sog' qilib, Allohim yomon yo'llarda sabr, toqat, kuch, quvvat bersin. O'zi yomon yo'lga boshlamasin, faqat yaxshi yo'lga boshlasin Allohim. Umrlarini uzoq qilsin, shu yaxshi ishlaringni umrlarini oxirgacha davom ettiringlar. Hiç katta qoqilmanglar, g'am anaqa ko'rmanglar, dard ko'rmanglar. Hamisha quvonchda yuringlar Allohim. Anvar akani ham sizlarni ham ishlaringga roj bersin. Aytganingiz kelsin aka. Yo'q qilsin hamisha. Doim. Aka, biz bo'lmasa qaytdik. Xohlasa yana kelamiz. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Do'staga. Tinch bo'ling. Xo'p, sizlar ham. Siz ham kelinglar. Eshigimiz doim ochiq sizlar. Shu bolalaringizga ona kene shu dori darmonlarini yo'talayotganda shu ko'rib vaqtda ko'nglidan chiqaribdi. Doktorga ko'rsatib, shunaqa qilib yozsa, xolasa. Nimagaki bu yoshlar bizi kelajagimiz. Ha, shuning uchun mayli bo'lsa. Xo'p. Aka, xolasa. Bu narsalar. Beramiz yana bir. Xo'p. Ishlaymiz.